Muslimalarim, assalomu alaykum, xayrli kech hammanglarga. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi, kuninglarni yaxshi o'tkazib oldinglarmi? Qizlarjonlar, o'tkazib yuborishga shoshilmay turinglar, hozir sizlarni judayam xursand qilmoqchiman. Ayniqsa uyda o'tirgan holatda birgina telefon orqali yaxshigina daromad qiluvchi muslimalarim uchun, ya'ni daromad qilishni xohlaydigan muslimalarim uchun. Qizlarjonlar, hozir man sizlarga Mohinur Toshtemirova haqida ma'lumot bermoqchiman. Hozir judayam ko'p kompaniyalar chiqib ketgan, boshlang'ich to'lov qilishingiz kerak, как marketing bo'lib ketadida. Kamida 200 dollar, 400 dollar, 500 dollar to'lov amalga oshirishinglar kerak shu kompaniyani a'zosi bo'lishinglar uchun. Lekin hozir man sizlarga beradigan imkoniyat judayam zo'r, ya'ni sizlar hech qanaqa boshlang'ich to'lov amalga oshirmasdan yaxshigina oylik daromadlarga ega bo'lsanglar bo'ladi. Buning uchun albatta Mohinur Toshtemirovani o'zlariga yozishinglar kerak bo'ladi.